rustam qosimov bilan birgalikda o'zbekiston oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligida ishlagan va xavfsizlik nuqtai nazaridan o'z ismini aytishni istamagan mulozimning aytishicha qosimovning vazirlikka qaytishi soha uchun katastrofani anglatadi bu odamni ismi o'zbekistonda oliy ta'lim sohasini inqirozga boshlagan asosiy omil desak ham bo'ladi u kishi o'zbekiston bosh vazirining ta'lim sohasi bo'yicha o'rinbosari bo'lgan davrni tahlika bilan eslayman o'shanda o'zbekistonda ketma ket ikkita shu ta'lim sohasiga oid vazir ishlagan yo'l qo'ygan qo'pol xatolar uchun ishdan bo'shatilgan edi xalq ta'limi vaziri g'ayrat shoumarov hamda oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri azimjon parpiyev bo'shatilgan edi o'shanda bundan oldin prezident islom karimovning qarori bilan rustam qosimovni o'zi ishdan bo'shatilgan edi deya eslaydi suhbatdosh toshkent davlat iqtisodiyot universitetidagi yana bir ozodlik manbasiga ko'ra vazirlarning ishdan bo'shatilishi ta'lim sohasi kuratori kura hisoblangan rustam qosimovning ikki ming o'ninchi yilda hukumat tarkibidan chetlashtirilishi bilan bevosita bog'liqdir qosimov ishdan işte, olingandan keyin ta'lim u kishi yo'l qo'ygan muammolarga barham berish uchun marhum prezident islom karimov ikki ming o'n birinchi yilda oliy ta'lim muassasalarining moddiy texnik bazasini mustahkamlash va yuqori malakali mutaxassislar tayyorlash sifatini tubdan yaxshilash chora tadbirlari to'g'risidagi qarorni qabul qildi bu qarorning ijrosi qosimovning o'rniga o'shanda tayinlangan rustam azimov zimmasiga yuklangandi bu qaror universitetda muhokama qilinganda ta'lim tizimida qosimov davrida shakllangan ikki salbiy muammoga barham berish va'da qilingan edi bu muammolardan biri korrupsiya ikkinchisi esa korrupiya yga eltuvchi yo'l ya'ni o'qituvchi professorlar oyligining kamligiga e'tibor qaratilgandi va ana shu yo'nalishda kichik bo'lsa ham qadamlar qo'yilgandi endi esa yana ishlar eski formatga qaytadiganga o'xshaydi deydi suhbatdosh rustam qosimov bilan birgalikda o'zbekiston oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligida ishlagan mulozim o'z sohasining birinchi rahbar xarxashasiga bog'lanib qolishini istamaydi sistemani o'zgartirish kerak rahbarni emas mamlakat jamiyat rivojlangan sari ta'limning dunyoda tan olingan samarali uslublarga intilish qiziqish kuchayishi bir muqarrar ertami kechmi sohani isloh qilish kerak lekin bu islohot bitta rahbarni o'zgartirish bilan bo'lmaydi bu yilning o'zida samarqandda ikkita navoiyda bitta toshkentda to'rtta o'qituvchi pora olayotganda ushlanib qamaldi bu korrupsiya o'tgan yili yoki burnog'i yili boshlanmadi buning ildizi ancha chuqur ikki ming ikkinchi yilda qosimov o'zbekiston oliy va maxsus ta'lim vazirligida oliy ta'lim bo'yicha vazir o'rinbosari edi o'shanda bu sistema avj ola boshlagan edi deydi suhbatdosh ozodlik tasarrufidagi ma'lumotlarga ko'ra ikki ming o'ninchi yilda o'zbekiston bosh vazir o'rinbosari vazifasidan bo'shatilgan rustam qosimov bir muddat ishsiz yurgan keyinroq toshkent viloyati kasaba uyushmalari federatsiyasida ishga kirib joriy yilning o'n uchinchi sentyabri ya'ni o'rta maxsus ta'lim vaziri qilib tayinlangan kunga qadar yetakchi mutaxassis bo'lib ishlagan qosimovni yaqindan tanigan mulozimning ozodlikka aytishicha iqtisodiyot fanlari doktori oltmish ikki yashar rustam qosimov joriy yilning o'ttizinchi avgustida oila va do'stlari davrasida tug'ilgan kunini nishonlaganida bosh vazir shavkat mirziyoyev telefon qilib uni tabriklagan meni ismimni aytmang chunki o'sha kuni men ham tug'ilgan kun tadbirida bor edim shavkat miromonovich telefon qilganda qosimov telefon tugmasini bosib ham eshittirib turdi mirziyoyev rus tilida tabrikladi kela olmagani uchun uzr so'rab sovg'aga qarzdorligini aytdi deya iddao qildi mulozim bu tabrikdan o'n uch kun o'tib qosimovning yangi lavozimga tayinlangani haqida mirziyoyev farmoni e'lon qilindi ozodlik o'zbekiston oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligiga telefon qilib rustam qosimovning bu soha rivoji uchun qanday yangi dasturi borligiga qiziqdi o'zini vazir yordamchisi deya tanishtirgan mulozim qosimovning muhim masalada majlisga chaqirilganini aytish bilan kifoyalandi